Samarqand. Hozir qo'li chiqdi. Humayun olishga boradi. Qo'lini ko'rdi. Nodir bilan Xorazm. Ko'p keladi. Yaktak kiyib kelsin, zot qo'yamiz. Nodir bilan Xorazmning ikkovi tushyapti. Rustam. Qanday? Yaxshi bola. Ali tog'asini hisobidan bir telefon 100 ming puli bor. Dehqonoboddan Elmurod polvon ko'targan. Bars polvon talab qilgan. Ke Bars polvon? Qani? Yaktakni kiyib kelinglar deyman, sizlar yaktak kiyib kelmay ana shu odamni davrada keyin chaqirtiraverasizlarda. Ke Bars? Halol. Oybek polvon solindi. Quybonlar tog'alasi nomidan bir telefon, 2 millionlik telefoni bor.